Davlatimiz rahbari raisligida 26 yanvar kuni O'zbekistonning 2022-2026 yillarga mo'ljallangan taraqqiyot strategiyasini belgilash hamda uni joriy yilda amalga oshirish masalalari muhokamasi yuzasidan o'tkazilgan video selektor yig'ilishida ko'tarilgan masalalar va belgilangan vazifalar tom ma'noda inson qadrini yuksaltirishga qaratildi. Darhaqiqat odamlarning hayotdan rozi bo'lib yashashida bugun ularning muammolariga quloq tutish, o'z vaqtida yechimini topish asosiy vazifaga aylangan. Uzoq yillar mahalla raisi vazifasida ishlagan, ish davomida ta'tilga ham chiqmagan g'uzorlik Yoqub Nazarovni foydalanilmagan ta'til pullarini olish muammosi uni tuman adliya bo'limiga yetaklab keldi. Bir necha oylik ovoragarchiliklardan so'ng adliya aralashuvi bilan fuqaroning muammosi qisqa fursatlarda ijobiy yechim topdi. Mana men Qovchin mahalla fuqarolar yig'inda rais bo'lib ishlab kelganimda davrimda davlatimiz tomonidan 30%lik ustama ololmaganligimiz, ta'tilga chiqmaganligim davridagi qolib ketgan ish haqlarimni bo'yicha G'uzor tumani bo'limiga murojaat bilan chiqdim. Mana shu murojaat bilan chiqqanimizda bizni amaliy yordam qonun darajasida bizga amaliy yordam qilib, mana o'z vaqtida ish haqimizni undirib berdi. Binobarin, qonun ustuvorligining ta'minlanishi bu fuqarolarning huquq va manfaatlarining qanchalar himoyalanganligiga ko'p jihatdan bog'liq jarayon hisoblanadi. Bugun tumanda fuqarolarning mehnat munosabatlari, ish haqlarini to'lanishi bilan bog'liq murojaatlarni o'z vaqtida hal etilishda adliya bo'limi yaqindan ko'mak berib kelmoqda. Bo'lim tomonidan shu 2021 yil davomida fuqarolarni haqlarini himoya qilish borasida 166 sudlarga da'vo arzalar kiritilgan. Fuqarolarga 487 million 967 ming so'mdan ziyod bo'lgan mablag'lar shu fuqarolarning manfaatlari bo'yicha undirilish ta'minlanib kiritilgan da'vo arzalar 100% qanoatlantirilgan. Bundan tashqari bo'lim tomonidan shu 2021 yil davomida o'tkazilgan tahlil, monitoring, o'rganishlar jarayonida jami 145 ta tashkilot korxonalarga bajarilish majburi bo'lgan taqdimnomalar kiritilib, taqdimnoma ijrosiga ko'ra 1 milliard 869 million so'mdan ziyod bo'lgan mablag'lar fuqarolarga undirib berilishi to'liqcha ta'minlandi. Insonni e'zozlash, uning huquq va erkinliklarini amalda ta'minlash eng muhim va dolzarb masala. Bu boradagi islohotlar esa pravardida fuqarolarning davlat boshqaruv organlariga bo'lgan ishonchini ortishiga xizmat qiladi. Buni esa birgina G'uzor tumani adliya bo'limi misolida ham ko'rish mumkin.